assalomu alaykum efirda taraqqiyot forumasi ko'rsatuvining navbatdagi soni mamlakatimiz shiddat bilantaraqqiy etib bormoqda bugun u nufuzli dunyo minbarlarida o'zining salohiyati va o'zining pragmatik siyosatini barallal aytyapti bugun ochiqlik shaffoflik mamlakatimizning bosh mezoni mana shu taraqqiy etayotgan yurtda hamma soha tarmoqlar ham jadal rivoj tonib boryapti va bu bugunning rost gapi mamlakatda emin erkinlik tadbirkorlik subyektlari uchun barcha tarmoqlar uchun jadal rivojlanish platformalari yaratildi buni hech kim inkor etmaydi xo'sh shunday ekan biz o'z navbatida erishlayotgan yutuqlar bilan birgalikda jahon maydonlarida o'z nufuzimizga ega bo'lamizmi va undan tashqari juda ko'pgina dunyoda indekslar bor rivojlanishga oid taraqqiyotga oid to'g'rimi inson huquqlari bilan bog'liq bo'lgan va shu kabi juda ko'p reytinglarda o'z mavqeimizni sekin astalik bilan yuqorilata olamizmi bugungi mavzuyimiz ana shu haqida bo'ladi keling dastavlab mavzuga kirish uchun erkin aka o'zbekistonning global innovatsion indeksdagi o'rni deb belgilaylik va shu bo'yicha muloqotni amalga oshiralik u nima va mamlakatga nima berishini ahamiyatli dastavval soylay siz so'ylaysiz keyin biz video bilan sizni gapingizni taslaymiz avvalambor xalqaro reyting ra va indekslar o'zi nima bizga nima kerak degan savolga javob topab olishimiz kerak bunda shuni ta'kidlab o'tishimiz joizki xalqaro reyting ra va indekslarning mohiyatdan bu qaysidir o'rinni egallashimiz kimdandir yuqoriroq bo'lishimiz biror bir pozitsiyaga chiqishimiz emas aslida buning tub mohiyatida xalqning farovonligini yaxshilash ular uchun yetarlicha shart sharoitlar yaratib berish va fuqarolarning huquq va erkinliklarini ta'minlash yotadi xalqaro reyting va indekslar orqali biz hozir qaysi pozitsiyadamiz yoki olib borayotgan islohotlarimiz qanchalik samara beryapti qaysi sohalarga e'tibor berishimiz kerak va qaysi yo'nalishlarda yangi bir islohotlarni amalga oshirishimiz kerakligini ham bilib olishimiz mumkin bundan tashqari xalqaro reyting va indekslar bevosita o'sha o'zbekistonni imijini ham ko'rsatib beradi investitsion salohiyatiga ta'sir qiladi ya'niki aytaylik xalqaro reyting va indekslarda o'rin yuqorilab borgani sari xalqning uh, turmush sharoitlari ham yaxshilanib boradi aytaylik xorijiy investorlar deymizmi yoki uh, turizm sohasi deymizmi ular albatta bir uh, martaga bo'lsa ham o'sha xalqaro reyting va indekslarda o'zbekistonning o'rni qanaqa ekanligini bir ko'z yugurtirib oladi ya'ni kim aytaylik uh, investitsiya kiritishim uchun o'zbekiston qanaqa qaysi o'rinda bu o'rinda emas aslida qanchalik shart sharoitlar yaratib berilgan unga investitsiyasini olib kiradigan bo'lsa unga yetarli shart sharoitlar qonunchilik va o'sha tartib tamoyillar qanchalik to'g'ri keladi mana shu sohalarda ham xalqaro reytinglar va indekslar bizga yordam beradi o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming yigirmanchi yil ikkinchi iyundagi o'zbekiston respublikasining xalqaro reyting va indekslardagi o'rnini yaxshilash davlat organlari va tashkilotlarida ular bilan ishlashning yangi mexanizmlarini joriy etish to'g'risidagi pf oltmish nol uchinchi sonli farmonlari tasdiqlangan va bu farmon bilan xalqaro reyting va indekslar bilan ishlashning yangi bir tartiblari joriy qilingan bunda uh, respublika kengashi tuzilgan mana shu farmon bilan 24 ta xalqaro reyting va indekslar ustuvor etib belgilangan ya'ni biz uchun eng muhim bo'lganlari va kerakli bo'lganlari global innovatsion indeks ham mana shu ustuvor uh, reytinglardan biri hisoblanadi global innovatsion indeksi bizga nima beradi global innovatsion Indeksi orqali biz innovatsion jarayonlarni qanchalik jadallashtirishimiz kerak qaysi holatdamiz va qanday islohotlarni amalga oshirishimiz kerakligini ham bilib olishimiz mumkin yoki bo'lmasam aytaylik innovatsion yo'nalishda olib borayotgan islohotlarimiz qanchalik bir samara berayotganligini bir ko'rsatkichi barometri ham deyishimiz mumkin bu bizga bir o'lchov sifatida ko'mak beradi rahmat yana fikrimizni davom ettiramiz va'da qilingandek e'tiboringizni ekranga qaratamiz va aynan shu masalani ochiqlash uchun rolik namoyish qilinadi marhamat o'zbekiston global innovatsion indeksda 86 o'rinni egalladi bu o'tgan yilgidan 7 pog'ona 2015 yilga qaraganda 36 pog'ona yuqori degani global innovatsion indeks aqshning Cornell universiteti fransiyaning inset biznes maktabi va butun jahon intellektual mulk tashkiloti hamkorligida ishlab chiqilgan davlatlarning innovatsion rivojlanishi darajasini 81 ta ko'rsatkich bo'yicha baholovchi tadqiqotdir o'zbekiston ushbu reytingga 2015-yil hamda 2020 yillarda kiritilgan 2015 yilda 141 ta davlat orasidan 122-chi, 2020 yilda 131 ta davlat ichida 93 uchinchi o'rinda qayd etildi 2021 yilgi hisobot natijalariga ko'ra 132 ta mamlakat kiritilgan reytingda 86 oltinchi o'rinni egalladi reyting ma'lumotlariga ko'ra o'zbekistonning dunyo miqyosida kuchli ko'rsatkichlari biznesni yo'lga qo'yishning soddaligi 8 o'rin ta'lim uchun davlat xarajatlari yigirma sakkizinchi o'rin ilm fan va muhandislik sohasida bitiruvchilar soni 7 o'rin kapitalni yalpi tarzda to'plash 7 o'rin mehnat unumdorligining o'sishi 8 o'rin innovatsiyalarga yaratilgan sharoitlar o'tgan yil 81 birinchi o'rinda bo'lib 2021 yilda 75 beshinchi o'ringa chiqdi ya'ni 6 pog'ona ko'tarildi innovatsiyalarning amaliy natijalari 2021 ming yigirma birinchi yilda yuzinchi o'ringa chiqib o'tgan yilgidan 18 pog'ona ko'tarildi demak innovatsiyalarga qaratilgan e'tibor o'z samarasini bermoqda mamlakatimizda ta'lim ilm fan innovatsiyalar tadbirkorlik moliya sohalaridagi islohotlar sababli yildan yilga o'zbekistonning global innovatsion indeksdagi o'rni mustahkamlanib bormoqda o'zbekistonni innovatsion rivojlantirish strategiyasidagi asosiy vazifa ikki ming o'ttizinchi yilga kelib global innovatsion indeks reytingi bo'yicha jahonning ellik mamlakat qatoriga kirishi o'z qo'limizda yuqorida eshitdik mana ikki ming o'ttizinchi yilga kelib albatta yaxshi niyatlar bilan jahonning ellikta davlati qatoriga kira olish oson ish emas katta mehnat nihoyatda tinimsiz izlanishlar va eng asosiysi shaffof hisobotlar talab qilinadi bizdan bugun mana studiyamizga yig'ilgan ekspertlar o'z vazirliklari yoki mana tashkilotlar nuqtai nazarida aynan mana shu global innovatsion indeksda biz pog'ona pog'ona rivoj topib borishimiz uchun qilinadigan ishlar bo'yicha o'z fikrlarini bildirib o'tsilar elyor aka axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligida bu boradagi qilinajak ishlar menimcha dasturlar qabul qilish orqali amalga oshiriladi va bosqichlari belgilangan axborot texnologiyalari sohasida ham jadal rivojlanish olib borilmoqda misol uchun o'zbekiston respublikasi prezidentining 2020 yil 5 oktyabrdagi 6079 farmonlari o'zbekiston raqamli o'zbekiston 2030 strategiyasini tasdiqlash to'g'risida qabul qilingan ushbu farmonga ko'ra uh, hududlarni va sohalar kesimida uh, raqamlashtirishni jadal olib borish bo'yicha ham kompleks chora tadbirlar belgilangan demoqchisiz to'g'rimi tadbirlar belgilangan va bu bo'yicha mumkam ishlar olib borilmoqda savol well, bugun dunyoni axborot ah, texnologiyalarisiz inhunib biz hatto oddiy kun o'zimizni do'stimizga aylantirib qo'ygan planshet gadjetlarsiz tasavvur qilmaymiz mamlakatimizning barcha hududlarida mana shundan foydalanuvchilar uchun biz raqamli iqtisodiyotni e'lon qilyapmiz raqamli hamma narsani raqamli deb nomlayapmiz buning uchun aynan imkoniyat va salohiyat yetarlimi qaysiki keng polasali internet tizim uzluksiz ishlashi va signallarni eng chekka hududgacha yetib borish nuqtai nazaridan qilinajak ishlar menimcha shular jumlasidanmi bu uh, asosiy maqsadlardan biri chunki uh, biza hududlarga eng chekka joylarga yetkazmasdan internet <strained> mobil aloqani yetkazmasdan raqamlashtirishga erishish imkoniyatimiz bo'lmaydi server qurilmalarga ko'p narsa bog'liq chunki raqamlashtirish <tinyat> eng avvalambor ma'lumotlarni qayta ishlash va integratsiya <tinyat> qilish orqali vazirlik idoralar bilan o'zaro oi boshlashni nazarda tutadi <tinyat> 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 aynan <tinyat> ma'lumotlarni bu bo'yicha bizda hozir uh, elektron hukumat uh, tizimini uh, rivojlantirish doirasida yagona elektron hukumat uh, ma'lumotlarini qayta ishlash markazi qurilmoqda uh -huh. uh, keyin bundan tashqari uh, elektron hukumat tizimini yagona integratsion platformasi ishlab chiqilgan uh, barcha vazirlik va idoralarning uh, axborot tizimlari ma'lumotlar bazalari va axborot resurslarini integratsiya qilish orqali ma'lumotlar almashuvini ta'minlash ko'zda tutilgan dunyoda bo'layotgan o'zgarishlardan ke, kelib chiqqan holda savol bersam bugungi kunda mamlakatimiz fuqarolari o'rtasidagi ma'lumotlar ayiriaboshlash har tomonlama muhofaza qilinadimi qaysiki server qurilmalarida maxsus kodlangan va shifrlangan holda saqlangan ma'lumotlarga tashqi ta'sir ya'ni ki, kiber hujumlariga turib bera olish va kiber makondagi xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha menimcha qilinadigan ishlar rejasi ham kiritilsa kerak bu dasturlarga hmm. bu uh, savolingizga javob bor uh, Bizda o'zbekistonda kiber xavfsizlik markazi tashkil qilingan uh, shu barcha kiber hujumlar kiber jinoyatlarni oldini olish ularni tahlil qilish va keyinchalik ularni uh, qayta qaytarilmasligini ta'minlash ushbu tashkilotga yuklatilgan bundan tashqari shu bizda qurilayotgan tashkil qilinayotgan elektron hukumat tizimi ma'lumotlar almashish qayta ishlash markazi yevropa standartlarida Tier 3 deyiladi mos ravishda qurilyapti demak juda katta va ulkan avvalambor server qurilmasiga ega bo'lar ekan va tashqi muhitda kelib ma'lumotlarni olib chiqib ketish imkoni bo'lmaydi chunki u ma'lum bir bosqichlardan o'tadigan himoya tizimiga ega bo'ladi endi savol mana shu nuqtai nazardan bizni hamyurtlarimiz va investorlar Al, albatta e, biznes vakillari kelgandan keyin himoyalangan dasturiy ta'minotlardan foydalangan holda o'z ishlarini yuritadilar va hamyurtlarimiz ham yurtlar, mislham, o'z ma'lumotlarini chetga sizib chiqib ketishini xohlamaydilar buning uchun ham ishlar ko'lamdorligi mavjudmi bu masalada b tahlil o'tkazyapmiz xorijiy davlatlarni tajribasi asosida litsenziyalangan va himoyalangan dasturiy ta'minotlardan foydalanish bo'yicha vazirlar mahkamasini qarori loyihasini ishlab chiqish ko'zda tutilgan demak e, aynan global indeksda ko'rsatilgan ko'rsatkichlardan biri ham ya'ni sizni yo'nalishingizda shularni nazarga tutadi va pog'onalashda uning ichidagi ya e, so'rovnomada yuqorilashda bu kabi vaziyatlarga agarda biz to'g'ri baho berib ishlarni jadallashtirsak yanayham oldinga chiqamiz to'g'rimi kompyuter dasturlariga bo'lgan xarajatlar indikatori bor <laughs> joriy yilgacha hali uh, ko'rsatilmagan edi bu yildan boshlab mm -hmm. uh, biza statistika qomite, davlat qo'mitasi uh, innovatsion rivojlanish vazirligi bilan birgalikda ishlar uh, olib borildi uh, butun respublika bo'yicha barcha hududlardagi joriy holat uh, o'rganib chiqilib uh, zarur va talab etilgan barcha ma'lumotlar mas'ul tashkilotlarga taqdim etildi ishonamizki keyinchalik mana shu olib borilayotgan ishlar natijasida ushbu uh, ko'rsatkich bo'yicha ham biza o'zbekiston respublikasi uh, yanada yuqori o'rinlarga egallashga o'rin va zamin yaratadi uh -huh. uh, shu bilan birga uh, dasturiy mahsulotlarni uh, it tadbirkorlarni qo'llab quvvatlash maqsadida dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parki tashkil etilgan ya'ni IT, uh -huh. it park deb bilamiz ushbu it parkning hududiy filiallari ham tashkil etilmoqda jumladan samarqand jizzax toshkent shahri farg'ona andijon xorazm viloyatlarida ham shunday filiallar tashkil qilingan it parkning yana bir vazifasidan biri bu startaplarni qo'llab quvvatlash hisoblanadi startaplarning mahsulotlari ham kelajakda dasturiy mahsulotlar bo'lib bu ham shu indikatorda ko'rsatkichlarni yaxshilashda o'rni bor soha yangi axborot kommunikatsiya texnologiyalarining ichidagi aynan it yo'nalishdagisi yangi hisoblanadi qolganlari ancha bo'lgan bo'lsa bu nisbatan o'zbekiston uchun bir yigirma yigirma besh yillik tarixga ega qaysi bunday ko'lamdor rivoj topish demoqchimanda lekin mana shu biz ko'p loyihalar mamlakatda ham e'lon qilindi dasturchi milliy dasturchilar segmentini yaratish dasturiy ta'minot mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojni qondirish va undan tashqari yoshlarimizni aynan kompyuter savodxonligi bilan birgalikda milliy dasturiy ta'minotga o'rgatish bo'yicha ham katta ishlar qilinyapti bu borada bizada bir million o'zbek dasturchilari loyihasi amalga oshirilmoqda bu borada raqamli texnologiyalar o'quv markazlari har bir viloyat tumanida tashkil qilindi ularda kompyuter savodxonlari aytib o'tganingizdek dizayn dasturlash back end front end deyiladi shu kabi kasblarga o'rgatish bo'yicha uh ishlar -huh. olib uh borilmoqda -huh. bir uh vaqtlar -huh. bolalarni kompyuter oldida ko'proq qolib ketib o'yin o'ynasa urushib berardik tur ko'zing yomon bo'ladi deb <laughs> hozir <laughs> hattoki bu alohida yo'nalish sifatida kibergeymerlar deb aytiladi shu hattoki buni sport turiga kiritib maxsus kiber sport qilib bularda mamlakatimizni jamoalari nufuzli o'rinlarni egallashyapti demakki iqtidorlarni kashf qilishda kash qaysi yo'nalish bo'lishidan qat'iy nazar biz diqqatliroq bo'lishimiz kerak to'g'rimi albatta yoshlarga mana shunda keng imkoniyat yaratiladi ho'p kompyuterlarni sanaymiz deyapmiz bo'layotgan ishlarni statistikasini ochiq ma'lumotlar portalida joylaymiz deyapmiz statistika qo'mitasi qilayotgan bugungi kundagi ishlar aynan indeksda yuqorilashishimizga zamin yaratadimi darhaqiqat bugungi kunda statistika sohasida ham o'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarni ko'rsatib berish bo'yicha ko'p qator ishlar amalga oshirilmoqda bu bo'yicha milliy statistikani rivojlantirish bo'yicha maxsus <machso> strategiya qabul qilindi va strategiya bo'yicha vazifalar belgilab olindi ko'rsatkichlarni ochiqligini ta'minlash shaffofligini ta'minlash internet saytlari orqali mana o'zimizni ochiq ma'lumotlar portallariga ma'lumotlar qo'yilib bundan tashqari ma'lumotlar taqdim etib borilmoqda xalqaro tashkilotlarga savolnomalar to'ldirilyapti mana shu qilinayotgan e'lonlar xorijiy hamkorlarimizda e'tiroz tug'dirmayaptimi ya'ni kim o'tgan yili mana bu kabi ma'lumot bergan edinglar yoki 3 oy oldin mana bunday edi qanday qilib 3 oy yoki 6 oyda birdaniga vaziyat bu kabi tus olib ketdi degandek bir fikrlar bo'lmayaptimi albatta xorijiy ekspertlar tomonidan statistika faoliyatida amalga oshirilayotgan ishlar yuqori baholanyapti bu bo'yicha o'z munosabatlarini bildirib yuqori baho berilib kelinyapti endi yigirma besh yilga yaqin vaqt mobaynida yopiq turgan tashkilot bo'lganda uni ham tan olib aytish kerak chetdan kelib statistika qo'mitasidan biron bir ma'lumot olish uchun butun boshli katta byurokratik mashinani bosib o'tish kerak edida hozir bemalol har haftada uh, u yoki bu tarmoq soha kesimidagi ma'lumotlar ochiq e'lon qilinyapti shundaymi ochiq e'lon qilinyapti bu o'z navbatida menimcha shaffoflik va yuqorida mana mm -hmm. e, erkin akam aytganlaridek hisobdorlik e, qanchalik ochiq bo'lsa nufuz va ko'tarilish ham shunga yarasha bo'ladi ishonch paydo bo'ladi oddiy qilib aytadigan bo'lsak farrux aka mm -hmm. <coughs> bugungi kunda moliya tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar ishlar umuman bugun e, mana shu e, indeksni yuqorilashga albatta zamin yaratishi tabiiy qilinayotgan ishlar nimalarda aks ettirilyapti moliya vazirligi xalqaro reyting va indekslar bilan <imitation> ishlash bo'yicha respublika kengashini ishchi organi hisoblanadi va shu bilan birga adliya vazirligi ham ishchi organ hisoblanadi o'sha ustuvor yigirma to'rtta reytingni o'n to'rttasi moliya vazirligi tomonidan muvofiqlashtiriladi va adliya vazirligi tomonidan qolgan o'ntasi muvofiqlashtiriladi va har yili kengash tomonidan o'sha har bitta indeksni ichidagi indikator subindikatordan ulardagi muammolardan va ulardagi o'sha o'zbekiston respublikasi o'rni past bo'lgan ko'rsatkichlardan kelib chiqib chora tadbirlar rejasi tasdiqlanadi chora tadbirlar rejasi bo'yicha shu har bitta vazirlikka vazifalar va topshiriqlar yuklatiladi moliya vazirligi buni har oyda va har chorakda muvofiqlashtirib ma'lumotini oliy majlis senatiga kiritadi bundan tashqari e, moliya vazirligi tomonidan mana oxirgi uch yildagi moliyalashtirishni oladigan bo'lsak ikki ming yigirmanchi yilda o'sha fan sohasiga sakkiz yuz o'ttiz milliard so'm moliyalashtirilgan ikki ming yigirma birinchi yilda bu ko'rsatkich bir trillionga chiqarilgan va ikki ming yigirma ikkinchi yilda bizni prognozimiz bo'yicha bir yarim trillionga chiqariladi o'zi nazariyani olib qaraydigan bo'lsangiz o'sha olimlarni nazariyasi bo'yicha davlat innovatsiyalarni ikki xil yo'l bilan qo'llab quvvatlashi mumkin evet. bu o'sha moliyaviy tomondan qo'llab quvvatlaydi yoki unga soliq va preferensiyalar berish orqali qo'llab quvvatlaydi ikkala yo'nalishda ham byudjetga ma'lum yuk tushadi chunki bir tarafdan soliqdan preferensiya berganda soliqlarni kam tushishi va ikkinchi tarafdan byudjet xarajatlarini ko'payishi bilan ko'riladi endi bugun o'n to'rtta yo'nalish bo'yicha moslashtiruvchi organ sifatida mana shu o'n to'rtta yo'nalishda qilinayotgan ishlar bizni natija ko'rsata olishimiz uchun mm -hmm. yetarlimi o'ttizinchi yil ham ha deganda keladi endi sakkiz yil bor ekanku deb biz xotirjam bo'lishimiz kerak emasda o'zbekiston respublikasini ikki ming yigirmanchi yil ikkinchi iyundagi pf oltmish nol ettpreidentini o'zbekiston respublikamizning prezidentini o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming yigirmanchi yil ikkinchi iyundagi oltmish 6003 sonli farmonlar tasdiqlangan ushbu farmon bilan har bitta vazirlik va idoraga alohida reyting indekslar biriktirilgan bo'lib har bitta vazirlik va idoraga ana shu reyting va indeksda samaradorlikning eng muhim ko'rsatkichlari 2030 yilgacha belgilab berilgan bu inglizchada kpi deb aytiladi shu har yili shu ko'rsatkichlarga erishyapmizmi yo'qmi bu albatta ko'rib chiqiladi va mana bu yil shu farmonga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish orqali mana ikki ming o'ttizinchi yilgacha o'sha top elliktalikka kirish maqsad qilib qo'yilgan maqsad oliy yaxshi lekin mana shu uh, sizlar muvofiqlashtirayotgan soha tarmoqlar kesimida monitoring olib boriladimi monitoring olib boriladi qayerda oqsakliklar bor qayerda vaziyatni o'nglash mumkin qayerda o'z kuchimiz bilan qayerda moliyaviy ko'mak bilan shularning barchasi olib boriladimi tahlil Al albatta bu borada moliya vazirligi faol uh, ish yurityapti mana ikki ming yigirma ikkinchi yilga jahon bankini institutsional salohiyatini oshirish loyihasi mavjud shu loyiha bo'yicha biz 2022 ming yigirma ikkinchi yilda bir yil muddatga xorijdan ekspertlar jalb qilmoqchimiz uh -huh. xorijiy ekspertlar kelib o'sha xalqaro reyting va indeksdagi har bitta ko'rsatkichlarimizda qanaqa oqsaqlanishlar ok bo'lyapti qaysi ko'rsatkichlarda o'zimizni yaxshilashimiz mumkin qanaqa bizga tavsiyalar berishi mumkin va o'sha normativ huquqiy hujjatlarda qaysi reyting va indekslarga to'siqlar mavjudligini bizga aniqlab bizga uzoq yillik strategiya ishlab chiqishlari belgilangan o'zi muhtaram ekspertlar barchangizga yuzlanaman xalqaro reytinglarda yuqorilash uchun biz o'sha talablarni bajarish nuqtai nazaridan ko'p harakat qilamiz lekin xorijiy mamlakatlarda mustaqil institutlar nihoyatda yordam beradi har bitta shu tarmoq kesimida qayerga qarab ketilyapti dunyoda vaziyat qanday qay yo'sinda e, bu narsani qilish mumkin tahliliy prognozlarni e'lon qilib borishadi to'g'ri mamlakatimizda ham bir o'nga yaqin institutlari bor bu yo'nalishda ishlayotgan lekin u kam xorijda nihoyatda ko'pchilikni tashkil qiladida mana shu kabi o'zimizni davlat strukturasi emasda chetdan ya'ni o'zimizni mamlakatda bo'lsin lekin e, nodavlat tizimida ishlaydigan institutlarni ham shakllantirish vaqti kelmadimi dunyoda ko'p indekslar bor shulardan bittasi innovatsiyalarni o'lchash bo'yicha ham nimaga ko'pchilik davlatlar aynan global innovatsion indeksni olishgan tanlashgan va hamma o'sha indeksda o'zini o'rnini belgilashga harakat qiladi bu indeks o'z o'rnida o'zini faoliyatini real baholashga yordam beradi nega deganda bu har bitta indeks o'zini metodologiyasi bor tadqiqotlarni oslo shu menyul deydi metodologiyasi bor fraskatidegan fraskati xalqaro tan olingan indekslar bor metodologiyalar bo'yicha hisoblanadi indekslar o'zini o'zi -uzu bo'layotgan islohotlarni bo'layotgan o'zgarishlarni real baholashda yordam beradi tushundim demak biz ham o'sha dunyo tajribasida kelib chiqqan me'yorlar o'lchamlar bo'yicha hisobotlarni yuboramiz lekin baribir hisobotlarni tayyorlashda o'zimizni kamchiligimizni o'zimizni emas mustaqil bizga tahlil qilib beruvchi o'zimizni mahalliy ekspertlarni ham sekin astalik bilan tizimga joriy qilish orqali menimcha pog'onadan tezroq maqsadga yetish imkoniyatimiz paydo bo'ladi bu shaxsiy fikr imhom endi innovatsion innovatsin innovatsiyalarni rivojlantirish vazirligi eng e, yosh vazirlik mamlakatimizda kechirasiz eng yosh vazirlikdan bittasi to'g'rimi bunyod aka aynan e, yuqoridagi biz ko'rgan rolikda ham e, fikr almashayotganda ham eng katta ustuvorlik innovatsiya so'ziga berilyapti ya'niki yangilik kiritish yangilanish e, nuqtai nazaridan bugun vazirlik tomonidan amalga oshirilgan ishlar katta va buni hech kim inkor etmaydi bu borada qilinajak ishlar ham menimcha bor keling dastavval qilingan ishlar yo'nalishi bo'yicha fikr almashamiz bir qancha indikatorlar indekslar bo'yicha bu yuqorida aytib o'tildi sakson bitta indikator global innovatsion indeks tashkil qilsa o'shalardan o'n uchtasida bu o'n uchtasi borasida ma'lumotlar berilmagan shu borasida hozirgi kunda vazirlik tomonidan boshqa vazirlik idoralari bilan birgalikda tizimli ishlar olib borilyapti jumladan hozirgi kunda o'sha dunyoning besh mingta top brendlariga o'zbekistonni ham brendlarini kirgizish borasida ish olib borilyapti bu ham o'z o'rnida o'sha indeks yaxshilasishiga yordam beradi undan tashqari o'sha qolgan o'n uchta indikatorlar bo'yicha ham hozir ma'lumotlar berilyapti metodologiyalar ishlab chiqilyapti va boshqa vazirlik bilan birgalikda ular bilan birgalikda shularni yaxshilash bo'yicha muammoni hal qilish uchun muammoni bilish kerak aniqlash kerak va shu borada indeksni o'rni alohida va bizga bu yordamchi sifatida hozir xizmat qilyapti aslida biz indekslarga kirish ketidan quvmayapmiz biz amalda bo'lishi kerak bo'lgan ishlarni haqiqiy darajasini ko'rsatyapmiz buni tan olish kerak tag'in ko'pgina odamlar indeksdan yuqorilash uchun faqatgina gapirishyapti gapirshyapti yo'q buni orqasida juda katta mehnat turibdi xurshidjon aka mana kuni kecha eshitgan xabarimiz coton kompany paxtaga bo'lgan baykot e'lon oha bayko bekor qilganligi va uni zamiri shu bolalarning majburiy mehnati o'zbekistonda kuzatilmayotgani agarda ko'rilgan bo'lsa ham qayerdadir e'tiborni o'sha bitta ikkita Uh, daraja bo'lib qolgan ya'ni kim u aslida mm -hmm. uh, majburiy mehnat emas hech kim majburmayapti degan uh, fikrni e'lon qilishdi albatta o'zbekistonga mana bu yo'nalishda ham o'zini salohiyatini namoyon qila olishga bu imkon yaratdi siyosiy iroda aslida mm -hmm. bu narsani ketidan juda katta mehnat qilindi bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi ham uh, majburiy mehnatni barham bar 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 topishga oliy majlis senati eng asosiysi davlatimiz rahbari tomonidan e'lon qilingan kundan boshlab o'zlarini shaxsiy nazoratlari tufayligina shu narsaga erishildi to'g'ri aytdingiz albatta bu o'sha aholini yangi ish o'rinlar yaratilishi o'zbekistonda ya'ni o'sha paxta mahsulotini eksport qilishga katta zamin yaratadi bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan ham masalan global innovatsiya indeksi o'zi bir yuz o'ttiz bitta davlatni iqtisodiyotini o'z ichiga oladi bu degani o'sha yettita yo'nalish yigirma bitta bo'lim va sakson bitta ko'rsatkichdan iborat o'sha sakson bitta ko'rsatkichni birdaniga hammasini yuqoriga olib chiqib bo'lmaydi chunki qaysidir ko'rsatkichlarni olib chiqish o'zbekiston uchun balki kerak emasdir masalan armaniston oltmish uh, birinchi o'rinda dunyo bo'yicha lekin tahlil qilib ko'rsak hamma indikator ko'rsatkichlari emas bir xillari juda orqada hmm. aynan o'zbekistonni ichki imkoniyatidan kelib chiqib hozirgi innovatsiyalardan kelib chiqib qaysi ko'rsatkichlarga e'tibor qaratishimiz birinchi masala birinchi mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak vazirlik tomonidan ham bizga o'sha ikkita indikatorga masulmiz ilm fanga asoslangan sohalarda bandlik va oliy ma'lumotli ayollarning ishlashi mana shu ikkita indikator ilm fanga asoslangan sohalarda bandlik bu o'sha xalqaro mehnat tashkilotini tavsiyasiga ko'ra mashg'ulotlarning xalqaro standartlar klassifikatsiyasi bor o'sha o'nta asosiy bo'lim o'nta uh -huh. o'shanda asosiy birinchi uchtalik guruh e'tiborga olinadi ya'ni menejerlar guruhi mutaxassislar guruhi texnik ishlovchilar guruhi ana shu uchta guruhni ular ilm fanga asoslangan sohalarda bandlik deb hisoblashadi uh, biz bu borada asosan ikkita bosqichda o'zimizga maqsad qilib olganmiz birinchi bosqichi o'sha klassifikator bo'yicha shu ish beruvchilar va ish izlovchilarni o'rtasida shu klassifikatorni kengaytirish ya'ni lavozim va kasblarni kengaytirish buni hozir bu yil yangi klassifikator tasdiqlandi ikki ming bir yuz oltmish uchtaga ko'paydi ko'paydi ya'ni o'n ikki mingga yetdi kasblar ro'yxati o'n ikki mingga yetdi raqamlarni aytadigan bo'lsak undan tashqari o'rta maxsus bitiruvchilari bor ularni mana oldin oliy ma'lumot avval oliy ma'lumot talab qiladigan mutaxassislar yetmish foiz tashkil etgan bo'lsa hozir bugungi kunga kelib qirq uch foizga kamaydi ya'ni o'rta maxsus ishlovchilarga ham katta imkoniyat yaratildi shu bilan birga malakani baholash markazlari ya'ni malaka pasporti beriladigan bo'ldi mana maktab bitiruvchilari o'sha kasb hunar o'rgansa malaka pasporti beriladi u oliy ma'lumot ishlaydigan joyda ham bemalol ishlasa bo'ladi ularga katta imkoniyat yaratildi o'sha klassi <laughs> kadr tasdiqlab oldik biz mana birinchi bosqichda ikkinchi bosqichda endi uni bizda yagona mehnat milliy tizimi bor elektron dastur ya'ni tizimlashtirish ya'ni 'shu shaffoflikda ochiqlikda ta'minlash maqsadida uni elektron bazaga kiritish ya'ni shu kodlari bilan o'sha har bittasini o'n ikki mingtani kiritish masalasi hozirgi kunda kiritilib borilyapti kiritilgandan keyin bemalol biz o'sha ilm fanga asoslangan sohalarda bandlik ko'rsatishni chiqarib o'sha xalqaro mehnat tashkilotiga davlat statistika qo'mitasi bilan hamkorlikda yuborib uni erishamiz natijaga ikkinchisi oliy ma'lumotli ayollarning ishlashi bu uh -huh. bo'yicha ham davlat statistika qo'mitasi bilan qo'shma qaror qabul qildik ancha ishladik oliy ma'lumotli ayollar faqat uni xalqaro mehnat tashkilotini tavsiyasi bor rasmiy va norasmiy sektordagi oliy ma'lumotlar ishlash bizda o'zbekistonda faqatgina rasmiy sektordagi oliy ma'lumotli ayollar ishlash yuritiladi norasmiy yo'q uni faqatgina shu so'rovnoma orqali aniqlashimiz mumkin uh -huh. bu bo'yicha ham biz norasmiy bandlikni qisqartirish rasmiy sektorga o'tkazish bo, bo'yicha qaror loyihasi ishlab chiqib hozir vazirlar mahkamasiga kiritilgan shu oyni boshida ham davlatimiz rahbari tomonidan shu ayollar xotin qizlarga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazildi unda ham mana sh bosh vazir o'rinbosari lavozimi qayta tashkil etildi oila va xotin qizlar davlat qo'mitasi tashkil etildi shu bilan birga oqil ayollar harakati korxona tashkilotlarda ayollarni ichidagi nizolar hal qilish bo'yicha ayollar kengashi tashkil etiladigan bo'ldi bular hammasi nima natija beradi mahalla qolib ketdi mahallada ham ayollar masalasi bo'yicha maslahatchi maslahatchi joriy etildi to'qqiz mingdan oshiq mahalla bor mana bular hammasi shu oliy ma'lumotli ayollarning ishlashi ya'ni shu ayollarga berilayotgan katta katta imkoniyatlarda shu bilan birga mana xotin qizlarni ta'lim olishi uchun yetti yilgacha imtiyozli kredit mana ikki ming yigirma ikki yigirma oltinchi yil uchun dastur ishlab chiqilyapti unda shu yetti yilgacha imtiyozli kredit foizsiz foizsiz kredit joriy qilindi mana shularni zamirida hammasida shu xalqaro reyting va indekslarni o'rni yaxshilanishi o'sha o'zbekistonni pozitsiyasi yaxshi bo'lishi shu aholini turmush farovonligi roziligi asosiysi <simus> <simus> daromadlari oshishiga xizmat qiladi qarang o'zi odatda biror narsani fikr yuritgan paytda darrov uni qarshi fikr bilan qabul uh, qilish kerak emasda mana yani biz uh, juda katta islohotlar davrida turibmiz uh, juda kunda kunda yangi yangi yo'nalishlarni yangi ufqlarni egallash bo'yicha qattiq va shiddatli ishlar olib borilyapti yaqin yaqingacha bugungi kunda mana mehnat munosabatlari to'g'risida gapiradigan bo'lsak xorijga ketayotganlarni kasbga tayyorlash yo'naltirish va ularni til bilish salohiyatini bilib hattoki o'zbekistonning o'zidagina barcha yumushlarni oson qilish to'g'risida tasavvur qilishimiz mumkinmidi yo'q bunday narsa mana hozir mana hammani xabari bor barcha hududlarda ishga marhmoo markazlari ishga tushdi mana hozir kim chetdan mehmonlar kelsa xalqaro mehnat tashkilotidan bo'ladimi boshqa bir mdh davlatlarini vazirliklaridan keladimi albatta borib biz shuni ko'rsatamiz mana ishga marhamat mo'na markazlarida o'qiyotganlarni ya'ni o'sha xorijga ketishdan oldin ularga o'ttizdan oshiq kasb yo'nalishlari bor hammasi o'zbekistonda mehnat bozoriga talab yuqori bo'lgan kasblar ya'ni o'sha xorijiy davlatga borganda o'zini shu munosib ish o'rniga ega bo'lishi uchun hozir <laughs> germaniya bilan yaponiya bilan o'sha davlatlar bilan ishlar <laughs> amalga oshirilyapti ya'ni o'sha germaniya muzokara olib borilyapti to'g'rimi muzokaralar olib borilyapti nipun akademiy degan yaponiyada institut bor osha institut bilan mm. hamkorlikda ishlar tashkil qilinyapti yevropa ittifoqi mamlakatlarida ham menimcha xabarimiz bor bugungi kunda e, muzokaralar olib borilyapti ya'nikim u yerda taqchil bo'lgan e, mehnat resurslarini o'rnini e, to'ldirish nuqtai nazaridan qilinayotgan mm. ish ko'zga ko'rinmaydida to'g'risi mm. xorij mamlakatlariga ketyapti gap o'zbekiston fuqarolarini aynan o'sha yerda hammasi chiqib ishlasin degan fikr yo'q lekin bu hayot bu mm -hmm. butun dunyoda mehnat migratsiyasi bor mm -hmm. hattoki eng rivoj topgan davlatlarda ham mm -hmm. o'zaro bor mana polsha o'z fuqarolarini germaniyaga yuboradi o'zini ichida ispaniya italiyaga yuboradi italiya o'z, mm -hmm. mm -hmm. oz navbatida fransiyaga jo'natadi mana mm -hmm. shunday qilib bir birligida mehnat kooperatsiyasi bo'ladi mm -hmm. yangi ufqlarni o'zlashtirish ham shu orqali erishiladi to'g'ri aytdingiz bu hozir mana mehnat migratsiyasi bo'yicha bir alohida qaror loyihasi tayyorladik ya'ni xabaringlar bor mana rossiyadan mehnat migrantlari qaytib kelayotganligi o'zbekistonga shu bo'yicha qaror loyihasi tayyorladik ya'ni o'sha mehnat migrantlariga beriladigan imtiyozlar ya'ni ularga subsidiyalar joriy qilinyapti hozir o'sha kelgandan keyin ya'ni shu qurilish tashkilotlarida bo'sh vakansiyalar oже aniqlab ularni ular uchun tayyor dastur ishlab chiqqanmiz hozir yo'l xaritalari qilinib ular ertaga kelsa o'zbekistonga rossiyadan kam bo'lmagan holatda imtiyozlar yaratib qo'yildi o'zbekistonda hozir shunaqa jarayonlar уже qaror loyihasi kelishyapti idorava tashkilotlar bilan xurshidjon aka bir narsani siz qo'shib ketmadingiz monomarkazlar joylarda mehnat bozori uchun eng talabgir dedingiz talabgorlarni tayyorlayapti lekin u yerda mutlaqo yangicha tizimda o'qitilyapti ya'ni kim eng so'nggi eng so'nggi texnik texnologik rivojlanish namunalari orqali kasblarga yo'naltirilyapti to'g'rimi xorijdan mutaxassislar <laughs> jalb qilinib o'quv dasturlari ular bilan hamkorlikda ishlab chiqilib turkiyadan boshqa davlatlardan mutaxassislar jalb qiligan janubiy koreya xabarimiz bor turkiya xabarimiz bor o'sha ham ular dars o'tyapti talabalarga ham o'quv dasturlari hamkorlikda ishlayapmizan ana ya'ni ekin bugun biz bu indeksni yuqorilash bilan birgalikda o'zimizni ichki imkoniyatlarimizni ham to'g'ri yo'naltira olayapmiz maqsad uyg'unlikda qilish xuddi shunday ham u yerdagi talabga javob berish lekin o'zimizni fuqarolarni esdan chiqarmagan holda bugun mehnat resurslari mamlakatni o'zi ham kerak degan fikrda yangi yangi paydo bo'lgan klassifikatordagi kasblarni olib kelib o'rgatilyapti o'zbekistondashy to'g'rimi xuddi shunday ya'ni shu kerak bo'lganda ham mehnat bozoriga malakali yetuk bo'lgan kadrlarni olib kirish maqsad asosiy maqsad aynan monomarkazda bugun eng so'nggi rusumdagi isitish tizimlari bor Mm -hmm. biz uni yangicha uh, rusum yangi avlod deb hisoblaymiz ana shularga xizmat ko'rsatuvchi muhandislar chilangarlar mm -hmm. va mm -hmm. ularni o'rnatadigan ustalar tayyorlanyapti bu eng zamonaviy kasblardan yeah. bittasi xuddi shunday to'g'risida va mm -hmm. undan tashqari yangi yangi hatto mehmonxona xo'jaligini yuritish mm -hmm. uh, uh, metrodatel yoki uh, xizmat ko'rsatuvchi soha vakil va vakilalarini tayyorlash mm -hmm. va uy parvarishlovchisi ya'niki uydagi bola parvarishi parvarish, kattalarga parvarish. qarash kasallarga qarash bu hammasi yangi yangi kirib kelayotgan bizdagi tushunchalar hmm. va bularning barchasiga mono markazlarda o'rgatilyapti xuddi shunday biz aynan ushbu indekslarda rivojlanish va taraqqiy topishimizga bo'lgan e'tibor va tahlillar bo'yichagi suhbatimizni davom ettiramiz faqat kursning ikkinchi qismida ayni damda yangilik yigirma to'rt dasturi e'tiboringizda bo'ladi da so'ng shu studiyaga qaytib mavzu muhokamasini davom ettiramiz biz bilan birga qoling